Akele Nexi işte kurulacı. Nexi çolaman dedi akeler ki. Balaza paskası, halatını kurup durusu. Bu kaskas kanaka ki? Kaskas Halatını kurup durusu rad noy kraski. 2800 mi tuviyera? 2800 kama var. Variant bateriyem kurulas mı? Nakka. Hop. 2200-2300 turmi saniye ben dedi alakta geç kursun mu? 70 kosu 5600 ben. Milyon alaydıgan bulsa, 3 yılda 15 milyon koşuluyor. 7 lira pastış bitadı mı? Yok. 7 lira trofı da? Hı. İş bitadı. Akere, Kobut Sura'ya obun açılar vardı. 2014 yıl, Kobut avtomobili. Hop, parçaya selam aleyküm. Sizler bilen mendir Sotbek. Dostlar, Nexia 1, Nexia 2'ye kızıkla obun açılar bulsa. Dostlar, bu komşunu bozordan. Yeni çeken? Tak sana halat ortala, linonum yok, koruk taşlangan, çiğol halatını koruk taşlar, ideal. Bana bu taşlamız elektronik. Hop. Tak. Bu lotli. Skoç almastırladı. Zapas ki. Halatını kurup tutmak. Kas kas kanaka. Halatını kurup tutmak. Kalpegi balon halatları. 10 ne kraskası var. Tak rolü. Metafonu. Barı çiholu. 447.000. 447.000 kilometr yürgen. Tak bronto motor. Kanseneri. Akkumulator rolü gidilerek gazı var. Yani gördüler. Yetişik ki kızık kovun açılar bu sen. Kovun nah kan çeken? Turmi 8 kamı var. 2000 versa bankla uğramız. 2000 tipası pül var ki bankla uğramız. Vadi bu içi gelişli uğramız. Nakka turmi turuz pül var ki sat uğramız mı ki? Turmi turuz. Yeni uğramız he? Böldü. Kızık kalır bu se. Alakı geç kursa otu ola. Turmi turuz zondur ki. 2009 için Meksik avtomobili. Tak Naks'ın yeri ne çeke? 2014. Bunu yeri ne çeke bunu? Hop. Biz ne yaptı ki? Hoşunamız. Meksik İstanbul. Yeri 2014 yıl. Halatını korup durupsular. Tak balon halatı. Kalpeleri var. Kanı herkese açtık şimdi paramı ettik. Zura, selamun aleyküm. Çıkıl halatını kurduyorlar. Linonum yok, koruk taşlanıyor. Onu bir taştan duruşluyuk. Hani halatım. Yürgen anı kaç çeker ki? Yürgen anı, Nurman Hamad. Nurman Hamad bunun yürgen anı kaç? Oldun o çoğu ne ki? Yürgen anı, bunun 78 mi? Kraskası? Ya, oldu. Tak, bir altı motor gördüler. Motor olsunmagan, üstü ko'rmagan, yog'i emadir, asfalt yo'q. Oladi, minadi. Oladi, minadi. Mana zaqida. Xo'p, bunisi narx qancha? 2 ko'rdi, bemalol 120 chiqadi. Ana olsin. Xo'p, narx qancha deyapsiz aka buni? 5800. Xo'p, bank orqali bo'lsa qanchasi puli borga? 2,5 ming puli bor. 2,5 ming puli borga telefon qilaversin, xohlagancha 1 yillik kelgan qilib beraveramiz. 2014, 2010. Shaxsi borga, shaxsi yo'qqa ham berilaveradi aka. Berilaveradi, shaxsi borga 3 yillikdan bank tashlaveramiz. Shaxsi yo'qqa 2 yillik chiqadi. 2 yillik bo'ldi. Aloqaga chiqish uchun nomerlaringizni bering. Qo'yib ham beraveramiz. Bit beganamiz shaxsini to'lab ketsa. Shaxsi bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi, tushunalik. Telefon numarası ki? 97-205 40-40 Fakat vadi dozu gibi veriyoruz. Böyle. Kızık kabuğuna bu Allah'a çıkıp gelirseler bu. Bu koga muhtemelen bağım. Kobol, Centra, Spark, Mipak, Tilsi. Hemen yoktu. Top bir aramızda. Kızık kalla bu ise. Telefon kulu orası. Hemen yeniden, hemen haladından, hemen başladan. Böyle. O bakıyla nabattaki Nexia avtomobili kurulacı yeri 2019. Kapital banktan olaman dedigan akalarga
holatini ko'rib turibsizlar. Açıldı mı? Tak, balonu bor gazı zapaskaları. Bu görünüşü ko'rib turibsizlar. Kapital bankdan 2.5 ming dollar pul bor insonga Lenovo'ni chiqqan holati ko'rib turibsizlar. Mana holati. Qallar bo'yicha bo'lsa. Xo'p, rollari, metafoni, gazi bor, bari ko'rib turibsizlar. Aka yurgani qancha? 240 ming. 400 ming da. Tak, 1.6 motor, akkumulyatori. Mana hozir aka gazi bor, akkumulyatori ko'rdinglar, 2009-yil. Qanchaga aka? Ha, 400 ming kilometr yurgan ekan. Xo'p, aka buni narx qanchaga? Buni narxiga 5000 deyapti. 5000 deyapsiz, 2.5 ming puli borga, 2-3 yilga shaqqisi borga yo'qmi? Yo'q, ish haqqisiga emas bu aka. Ha, narx. Ha, xususiyga. Shaqqi borga ham beriladimi? 2% deyapti. 2% deyapti. Shaqqisiga tushmaydi bu, 9 yillik aka. Ha, yili 2009. Xo'p, aka shu savolni ish haqqisi borga qanchadan tushadi aka? Ish haqqisi borga aka 2014 dan tepa bo'lsa, aha. 25% oldindan to'lov bo'ladi. Hop. 3.5 ming puli bo'lsa, 8.5 ming atrofida narsalar bo'lsa, aha. Gaplashsa bo'ladi. Tushunarli. Telefon nomeringiz aka bog'lanish uchun? Bog'lanish uchun 97lik 214 75 65. Aka ish haqqi yo'q qancha, qanaqa bo'ladi? Ish haqqi yo'q aka 32, yani 32 bo'ladi. 32% bo'ladi. Bir yil kelgan. 2.5 ming pul bo'lish kerak. 2000 pul bo'lish kerak. Aha. Bu 2 yillik. 2 yillik. Qarayki, shu hozir masalan 4.5 ming qancha dedingiz narxini? 5000 dedik. 5000 dedingiz. Xo'p, endi 4.5 atrofida pul borga ham aloqaga chiqaramiz aka. Telefonda kelishaveramiz. Xo'p, aka 4.5 mingga oldim deylik. Shu savolim bor edi. Shu 32% haqqisi bor endi 25% deydi. Siz meni tushunmayapsizmi hozir? Siz meni tushunmayapsiz, men sizni tushunmayapman. To'g'risi 2014 bo'lsa deyapman. Ha, 2 yili. Tepasidan baland bo'lib turib, keyin ustida gaplashsa bo'ladi. Ha, bo'ldi, tushunadim. 2009 ustida nima qilib turib, ish haqqi bor, u bo'lsa borga, noto'g'ri bo'lamiz, yolg'on chiqib qolamiz. Bo'ldi, tushunadim. Sen buni narsani olib turib, ustida bu qilyapsan desa, noto'g'ri bo'ladi. 2014 tepasida. 2014 dan tepasini ustida turib turib, bahosini aytsak, shunga qarab bitiraveramiz. Bo'ldi, tushundim sizni, aka. 2009 Nexia so'raganlarga nima qildi aka? Kraskasi qanaqa edi? Kraskasi kapotda bor, atta betta petnolar bor. Chiqib o'tmagan beti. Bo'ldi, xo'p. Boyag nomaga aloqaga chiqaveradi. Xo'p, qiziqqa obunachilar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsanglar bo'ladi. 2.5 ming pul bo'lsa, aloqaga chiqaversin. Tushunarli, xususiy banklarda 32% dan tushar ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqib gaplashib ko'ramiz o'rtoqlar. Hakele yili 84-yil. Jiguli avtomobili qiziqqa obunachilar bormi? Mana mashinamiz holati. Mashina 100% shunga bo'lgan aka. Xo'p, 06 holatini ko'rib turibsizlar. Mezga putlari bor. Balonlari, saka diskalarini ko'rib turibsizlar. Xo'p. Bu motori qanaqa aka buni? Gazi bu. 0 dan qilingan, usulerni motori. Silindr, xo'p. Tormozlari ham usulerni qilingan, Nexia ABS qo'yilgan. O temir metan 100% shunga, mayitfon kalonka, medical pult. Hamma yo'q bor. Kami kosti yo'q. Mashina oladi men narxda xolasa. Ha. Bo'ldi, tushunarlik. Tak, salon holatini bir qator ko'rsataylik. Jihollar yumshoqqina Lenovo'm bo'lgan, ko'rib turganingizdek, mashina 100% sumkasi bu. Arqasi bir ochadi aka. Pult. Yana bo'lmasa. Top gazi, zapaskasi. Mana holatini ko'rib tursa, boshdan kaltaga ustiga bir qator yengiz naqiz ekansiz, afsiz. Aka, yaxshi. Mana oldi ko'rinishi, rollari, qaytaba holati, kolonkalar, hamma yo'q bor, displeyli kolonkalar o'rnatilgan ekan. Tak, bu olti avtomobilga qiziqqa obunachilar bo'lsa, boshdan bosh sumkasi bor. Xo'p, aka, buni dehqonchilik ham mashina? Ha, mingani olganmiz. Mingani olgansiz. Xo'p,
Narx qancha aka buni? 25 million kami bor. Xo'p, variant batareyam qila olamizmi aka? O'zimiz variantini ham qilib beraman. 5-6 million yetmay qolsa biror joyga variant qila olasizmi aka? Variantini qilib beramiz. Xo'p, aka 18 million sanayman degan aloqaga chiqursinmi? Yo'q, 20 million 600 ga bermadik. Ha, 20 million 600 ga bermadiz. Shuni ustiga ozgina qo'shsangiz bitadi. Taki bitta muammo yo'q. Setda bitta xudo xolasa. Bitadi. Telefon nomeringiz aka? 97lik. 97lik. 940. 940. 04. 04. 03. 03. Bozoringizni bersak aka. Xo'p, akalar ko'rdinglar, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Akalar, navbatdagi Nexia avtomobilni ko'rilachi Stannoyda, yil 2013-yil. Xo'p, balon holatlari. Yangi, to'rtta yangi balon qo'yishgan. Tog'ini kraskasi qanaqa? Kraska mana shu yon boshida bor, chiga o'tmagan. Chiga o'tmagan betini o'zi. Tushunarli. Gazi bo'lsa kerak, xudo xolasa. 100 ta gazi bor. Nexia'ning holatini ko'rib turibsiz. To'rtta yangi balon qo'yilgan bo'lsa, tak, salon holati uni kutaksamiz elektronika, linonim. Ko'rigi bor, chexol holati yaxshi. Tak, bitta muammo yo'q, xudo xolasa. Şuna gazımızı yaptık, ortak getirdik. Hop, bana ortalar. Gazım var. Zapaske külüçü. Zapaske'yem yangi tur. Zapaske'yem ideal halette. Şuna alayım. Hop, daha böyle yürüyor ana kanca. Hop, rolü, metafonu, barı, gazı var. Ortalar kurupsa tak bir 6 motor turbin akkumulyatoru fotoholat gazımız var tak yeri 2013 yıl. Hop, aki tog'a bir mejiga punti yo'q ekan ha? Yo'q. Yurgani qancha? 277. 277 mi? Narx qancha tog'a? Narxi 4800. 4800 kami bor. Yo'q. Variant batterga ham kelisha olamiz. Variant batter kerak emas, bankka ruxsat. Xo'p, 2000 pulli borga qolganini bank chiqaradimi? Bank chiqaradi. Xo'p, naqqa 4.5 sanayman degan aloqaga chiqursinmi, tog'a? Chiqursin. Boshini o'z nomingizda tak bitta muammo yo'q. Dokumentda muammo. O'rtoqlar, yil 2013-chi Nexia avtomobil 4.5 ming dollarga sotib oladigan insonlar aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Telefon nomeringiz, tog'a? 90lik. 90lik. 304-59-29. 304-59-29. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqarsizlar, o'rtoqlar. Yili nechi tog'a? 14. Yili 2014-chi 5400 dollarga baraka bo'ldi. Radnoy kraska. O'rtoqlar, qulab ketdimi egalar? Qiziqqanlar bo'lsa, yaxshi kunlarga minnatdorman. Akalar, navbatdagi Nexia avtomobilni ko'rilasi yili 2015-yil. Mana mashinamiz bir qator holatini ko'rib turibsiz. To'rtta yangi baloni bor, kalpelar ko'rib turibsiz. Xo'p, gibrid motor ko'rdinglar, gazi bor, akkumulyatori, rul gidravlika. Mana mashinamiz bir qatori chiqib ko'rish ko'rsataman. Yil 2015-yil. Xo'p, akamning kraskasi qanaqa? Kraskasi oldidan kraska. Xo'p, orqasini ochib yuboring aka. Ha, kalta ochilam. Qayerda kraska bor dedingiz? Oldida. Kapot qavatda. Xo'p, o'rtoqlar, gazimizni ko'rdinglar, zapaskamiz bo'lsa kerak, zapaskasi kuluchi. Mana mashinamiz bir qator holati yaxshi, 2015-yil. Xo'p. Salon holatini to'liq ko'rsataylik. Linonim bo'lgan, oyoq tashlab turishni chiq holati yaxshi, ko'rib turganingizdek. Tak, oldi ko'rinishi, sisteminasini ko'rib turibsizlar, bari. Yurgani qancha ekan? 140 ming kilometr yurgan. Qani tek kalt turinchi. Ana, hozir. 140 ming kilometr yurgan ko'rdinglar. Xo'p, aka, bizning narx qancha aka? 5400 dan chiqdi. 5400 kami bor. Variant batareya ham qila olamizmi aka? Yo'q. Naqqa. Batareya qila olaman. Qana mashinaga batareya qilasiz aka? Matiz, Nexia. Matiz, Nexia. Xo'p, aka, naqqa 5 pul baloqiga chiqursinmi? Shita sanayman deydigan. Tishli parol. Ozgina qo'shamiz. 5 pul bo'lsa telefon qila olasan aka. Yetmay qolsa 5-600 biror joyga variant qila olasizmi aka? Qila olaman. Kelishaveramiz. Mashina bera olamiz atrofda. Xo'p, 2000 vodiy bo'lsa aka, 2000 pul bo'lsa qolgan bank ham chiqib qolarmi aka? Ko'proq bo'lishi kerak. 2000-2500 ha, shu atrofida puli borga. Xo'p, mashina o'z nomingizdagi bitta muammo yo'q. O'zim nomimda emas, dokumentda muammosi yo'q. Bo'l, bitirib beramiz shu yerda xolasi kelar. Bo'l, telefon nomeringiz aka? 93lik. 93lik. 640. 40.04. Akalar, 2015-yil Nexia avtomobili qiziqqan obunachilar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Akalar, Nexia 1 fanatlari bo'lsa, yil 2006-yil Nexia 1 holatini ko'rib turibsizlar.
ikisi bir geç kozları bu ise. Akemri kraske az kanaka ki? Tomdan pas kraske bugün balonu, kalperin kordiler. Salon xolatda lilonim bo'lmagan, ko'rik tashlangan, 12 taktamiz elektronik chiqur xolatda. 2006-yil Nexia bir avtomobili. Tak, 263 000 km yurgan, MTV xolatda, bari bor, chiqurlar ko'rdinglar. Turyar, sol tramvay motor, kondensator bor, akkumulyator rulgidirlikka. Xo'p, gazi bor, holatini ko'rib turibsiz. Akam narx qancha ekan aka? 4.5 ming kami bor. Variant batareyaga ham kelisha olamizmi aka? Naqqa. Xo'p aka 4000 sanayman degan aloqaga chiqursinmi? Yetmay qolsa 5-600 barobarga variant qila olasizmi aka? Kelisha olamiz. Mashinamiz nomimizda takbitda muammo yo'q. Telefon nomeringiz aka? 97lik 630 94 66 qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Akalar, pul arzonroqdan 97-chi Nexia 1 ga qiziqqan bo'lachilar bormi? Yengilidan taksi qilaman degan akalarga ham bo'laveradi o'rtoqlar. Xo'p, holat. Bir qator kraska bo'lgan-a bu? 40 kraskasi bor. Yaxshi, salon holati. Oldi orqa butun. Oldi ko'rinishi. 5 km yurgan, 625 000 km yurgan. Tak, motorda rasvot qanaqa tog'a? Motor yog' yemaydi. Yog' yemaydi. Mingga odam hech qim minadi. Hech qim, xato-xatolari yaxshi, balonlar normal. Xo'p, bu narx qancha tog'a? 2800 o'tib beraman. 2800 kami bor. Variant batareya ham qila olasizmi? Naqqa. Xo'p. 2200-2300 sanayman deydigan aloqaga chiqursinmi? 2000 tepaman. 2000 tepasida pul bor, aloqaga chiqursin. Telefon nomeringiz? 99lik 655 73 28 bozoringizni bersin. Nexia 1 avtomobili qiziq qovunachilar 2.5 ming dollarda tepasida puli bor. Aloqaga chiqib sotib olsanglar bo'ladi. Akalar, navbatdagi Spark avtomobilini ko'rsatchi. 2014-10-yilda ishdi. Xo'p, holatini ko'rib turibsizlar. Mana mashinaning bir qator ko'rinishi. Tovushli shoxlarimiz bor. Baloni kalpeklar. Akamning kraskasi qanaqa? Bitta qanotda kraskasi bor. Uni ko'tarsamiz elektronik chiqur holati lenonim ko'rigi bor. Holatini ko'rdinglar. Tak, o'zimizning aka hollardan qiziqqanlar bo'lsa. Tak, o'nlik ko'tarishlarimiz ruli metal holati. Meziga putta qancha yurdi? 244 000 chiqurlar ko'rib tursa yangi bo'lgan. Hop. 249 000 km yurgan. Akkumulyatori ko'rdinglar, motori, gazi, rulgidirligi, kondensatori bor. Tak. Akkumulyatorlarni qo'yib qo'yibsizlarga. Hop, akim narx qanchaga? 2800 kami bor. Variant batareyaga ham kelisha olamizmi aka? Biror oyga yetmay qolsa 5-600 variant qila olasizmi aka? Aka, 4.5 ming sanayman degan aloqaga chiqursinmi? Kelishdi, telefon qilish olsin. Telefon nomeringiz aka? 90 550 6 79 79. Akalar, 4.5 ming dollarga Spark avtomobilini sotib olaman deydigan obunachilardan bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsanglar bo'ladi. Akalar, Cobalt so'ragan obunachilar bor edi, yil 2014-yil Cobalt avtomobili. Balon holatlari ko'rib turibsiz, to'rtta yaxshi balonimiz bor. Aka, orqasini ochib yuboring. Mana hozir holatini ko'rdinglar. Gazi bor. Tak. Zapaskasini ko'rdinglar, zapaskasi bor. 2014-yil Cobalt avtomobil. Cobalt'dan chiqarmayapsiz degan akalarga, mana bu Xorazm mashina bozoridan ko'rsatamiz. Tak, oyna ko'tarsamiz elektronik chiqur holati yaxshilanuvni bo'lmagan, ko'rigi bor. 2 foizsam aka bu? 3 foizsi. Yaxshi. Hop. Roli 160 000 km yurgan, MTV holatini ko'rdinglar, bari bor, chiqur holati ideal. 160 000 km yurgan Cobalt avtomobili. Ikkinchi ashta. Mokriyam zo'r. Endi vaqt yo'q.
Akkumulyatorni ko'rdinglar, motori, gazi bor, kanseleri. Holatini ko'rib turibsizlar. Adres joyida. Aka yurgani 160 mingmi? 160 ming kilometr yurgani. Narx qanchaki? 2200 dollar. Buni kraskasiz o'ramayapsiz, kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi kapoti bilan qanaqa? Kapoti bilan qanoti qolgan radno. Narx qancha dedingiz? 7200. 7200 kami bor. Variant bateriya ham kelishaveramizmi aka? Variant bas bateriya kelishaveramiz. Xo'p, aka 6 yarim sanayman deb aloqaga chiqursizmi? 6 yarimga bermayapsiz. O'zingizni qo'ysa savdo bitadi. Ha, berdi. Xo'p, mashina o'z nomingizdagi bitta muammo yo'q. Bizdagi bitta muammo yo'q. Telefon nomeringiz aka? 91lik. 155. 33-32. Akalar 2014 Cobalt avtomobili qiziq obunachilar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Akalar, yil 2001 Nexia 1 avtomobilini ko'ringlarchi. Xo'p, balon zapaskasi, holatini ko'rib turibsiz. Bu kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi oldi qanoti bitmoq. Qolgan radnoy. Hamma yo'q radnoy. Ishi ana xolos. Holatini ko'rib turibsiz, radnoy kraski, balonlari, kalpaklari yaxshi. Buni boshlab boqa so'rasam bilar, akkumulyator roligidaligi yozib bor. Xo'p, holatini dehqonchilikmi aka mashina? Bir qo'mlingan, bildingiz? Tak. Salon holati, uni ko'tarsangiz ruchnoy, chexollar ideal, linonum bo'lgan. Mana boshlab bir qator ko'rinishi. Nexia 1 da fanatlari bo'lsa, o'rtoqlar, radnoy kraska Nexia 1 bilanman degan akalar bo'lsa, qiziqqanlar aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xo'p. Yurgani qancha aka? 390. Xo'p. 390 ming kilometr yurgan, magnitofoni bor. Qayerda kraska bor dedingiz aka? Shetda o'zida. Ha, o'zining kraskasi. Qolgan yeri yaxshi pechat. Xo'p, narx qancha aka? 5200 dan 5200 kami bor. Variant batareya ham qilaveramizmi aka? Batareya bor, variant yo'q. Qana boshdagi batareya qilamiz aka? Kelishamiz. Xo'p, aka to'ri alma atrofida sanayman degan aloqaga chiqursinmi? Turiyat tepasida pul bor, telefon qilaversin. Mashina o'z nomingizda, taki bitta muammo yo'q. Yo'q, muammo. Telefon nomeringiz aka? 90lik. 90lik. 055. 055. 055-02. 055-02. O'rtoqlar Nexia 1 ga qiziq obunachilar bo'lsa, aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Akalar, Nexia 3 dan ko'ringlarchi. Nexia 3 olaman degan akalarga. Xo'p. Balonlari ko'p turibdi, yaxshi balonimiz bor. Holati 2018-yil. Toshkent nomer, dokumentda muammo yo'q deshti. Nexia 3 avtomobili qiziq obunachilarga, mana Nexia 3 avtomobili. Tak. 80 Tak. Gazi bor, o'rtoqlar ko'rdinglar, zapas gaz tushmagan hali. Arzon bozor kanali admin Umidjon. Ola salon holatida foto linonum bo'lgan. Chig'ir holati yaxshi, ora qutasam elektroniki. Evet. Akkumulyatori, motori, gazi bor, ruliga diradiki. Mana ko'rdinglar, kondisionerlari. Yil 2018-yil Nexia 3 avtomobili qisqa obunachilar bo'lsa. Xo'p, tog'a bir necha pul puli borga beramiz. Boshlanishga ham berish kerak barmi? Qanchasi bu? 25% Moshina narxi 25%. Narx qancha? 8200 dollar. 8200 kami bor. Bo'lsa 8200. Yurgani qancha edi tog'a? 40 ming yurgan. Xo'p, 25% olib qolasa boshlan 2200 ming bo'ladi. O'zining nomiga to'laydi. Ha, o'zining nomiga. Ha, bo'ldi. Oxirida bizga chiqib kelar kompleks. Bo'ldi, 1 yil 2 yilgacha? 3 yilga. 3 yilga. 23% 23% ish haqqi borga ham? Ish haqqi yo'q. Yana 30 million olamiz. Mana menga ko'rsatib qo'yibman, mana ko'rdingmi? Shuni chiqarib yuborsangiz ham bo'laveradi mana. Ha, bu ish haqqi bordikimi bu? Yo'q, mana qarangda. Tushuntirib bering shunisini. 80 million ish haqqi bordiki, 20 million puldan boshqa pul yo'q bo'laydigan bo'lsa, bunga 60 million kredit ajratildi. Mashina narxini 80 million bichganda. Rental xizmatlari bor 8 million, ha? Endi buni puli yo'q bo'laydigan bo'lsa, unda strelka qil, ya'ni 11 million qarz beramizda. 60 ni 71 million qilib qo'yamiz kreditini. Bank 3 milliondan ortib qolyapti-ku. Qaytarib beradi. 1 million qo'shib 4 millionga formulyani qilib oladi. O'tkazib oladi. O'tkazib oladi. Qalay tushundingiz? Bo'ldi, tushunarlik. Endi
Yine bir tane sen çıkarıyorum ben. Hadi ben sizi geliyorum ben. Sizin sonra gelirler bu arada. Tağadan bir malumat oynuyordu. Şu yan adam tutsam yok iken siz. Ben oturup ben de şeydim. Hoşuna sot yapmam tamam. Ben abisini çıkarsayız. Vahşı zor. Karayın bana. 80 milyonluk maşına. İş hakkı bor odam 25% olyapti. Aha. 20 million bo'ladi. 80 million 25%. Aha. 20 million to'layapti. 60 million qarz ajratildi. Kredit ajratildi mana. Endi kafili bilan bo'lsa 30% olamiz. Ish haqi yo'q bo'lsa 80 milliondan 24 million bo'ladi. Kredit azroq beramiz. 56 million beramiz. 56 million tushunarli. Bir xilda ketaveradi. Foyga to'lab boraveradi 3 yil ichida. Bir oylik to'lov 60 milliondan 2323 mingdan chiqadi. Har oyiga, to'g'rimi? Bir oyiga. Bo'l, telefon nomeringiz to'g'ri? 3 yilga. Shuni 3 yilga 40 million pulga ko'rsatib qo'ying, mana 40 million kredit olsam mabodo. Grafiki bor. Ko'rsatib beray. 40 million oladigan bo'lsa, 3 yilda 15 million qo'shilyapti. Ha, 40 million pul olsa kredit, 3 yilga 15 million qo'shiladi. 15 million qo'shilib 55 million qaytaryapti. Shu 15 million to'laysan degan gap bas. 1 yilda yopib qo'yadigan bo'lsa 5 million qo'shib bergan bo'ladimi? Bu yog'ini olmaydi. Ha, bu yog'ini olmaydi. Bu ishlatgan kunigacha foiz oladi. Qancha tez to'lasa shuncha o'zi yaxshi ekanda. Agar 40 million kredit olib 6 oyda yopib qo'yadigan bo'lsa 2.5 million qo'shib bergan bo'ladi xolos. Qalay shunday 23% dan mana hamma yo'q. Daskanal chiqarib, nomerlarni chiqarib yuboring-a. Bu nomeringizni bering, tog'a. 97 407 77 48. Bu mashina olasizlarmi? O'zimizdan. O'zlingdan mashina. Faqat yangi. O'rtoqlar ko'rdinglar, kimga shunaqangi kredit berib qiziqar obunachilar bo'lsa, aloqaga chiqib olasizlar. Akalar, yili 2019-yil, navbatdagi Nexia 3 avtomobili. Ayollar bobidan minaman deydigan ayollar bo'lsa, balonlar, diskalar yaxshi, to'rt yangi balonimiz bor. Aka kimi bu? Ketmaysizmi? Arqasini ochib yuboring-ki. Xo'p, zadni kameralari bor. Mashina benzinda, gaz qo'yilmagan hali. Xo'p, zapaskalarini ko'rib turibsizlar. 2019-yil, qizil rangda. Aka kraskasi qanaqa ekan? Ha, ichiga o'tmagan, betini o'zi. Bo'ldi, tushunarli. Tak, chexollar linolyumi ko'rib tashlangan. Holatini ko'rdinglar. Yurgani qanchaki? 33 ming kilometr yurgan. Men rol holatini ko'rib turibsizlar, maktab holati, bari chexollar yaxshi. 33 ming kilometr yurgan. Mana firmenni Oy, Toshkentdan o'g'il. Akkumulyator ruliga tirilgan motori. Holatini ko'rdik, konditsioneri, abez joyida. Ko'rganingizdek, xolasalang, keng xolasalang farmaymiz. Xo'p, aka, bu narx qanchaga? 7300 o'tiradi. 7300 kami bor. Variant batterilga ham kelishaveramizmi aka? Yo'q, batterilga bo'lishi mumkin. Variant yo'q. Aka, bankka iloji bormi? Yo'q. Siz o'zingiz avtomat qo'yaverasiz. Xo'p, 7.5 kami bor deyapsiz aka. Ha, 7300 kam bor. Aka, 7 lar pastish bitadimi? Yo'q. 7 lar atrofida? Ha. Ish bitadi. Mashina o'z nomingizda, dokumentda muammo yo'q. Shatta bitiradi xolasi. Telefon nomeringiz aka? 90 627 47. Xo'p, akalar, ko'rdinglar, qiziqqa obunachilar bo'lsa, 33 ming yurgan Nexia 3 avtomobil 2019-yil. Qiziqqan. Xohlagan joyga ko'rsatib olishaveradi, muammo yo'q. Bo'ldi. Do'stlar, aloqaga chiqib kelishsizlar bo'ladi. Akalar, yillik 2013-yil vasiyat. Aka, nomerga davenis beraveramizmi? Nomerga davenis beraveramizmi? Avtologa. Xo'p, 505 nomerlarda holatini ko'rib turibsizlar. Balonlari ideal, sakka diskalari yaxshi holatda. Tak, tom huzurluklari bor. Yillik 2013-yil vasiyat avtomobili. Xo'p, Lacetti avtomobili qiziqqan obunachilarga ko'rib turibsizlar. Orqa qismini ko'ringlar o'rtoqlar. Tak, gazi bor. Zapaskalari joyida. Tak, holatini ko'rdinglar. Aka, kraskasi qanaqa bular? Aha, hozir ko'ra. Linolyum yo'q, ko'rib tashlangan. Chig'il holati yaxshi, uni ko'rsatamiz elektroniki. Xo'p, 3-vazi avtomat korobka, Lacetti avtomobili qiziqqan obunachilar bo'lsa, tak, rul holatini ko'rdinglar avtomat korobka. Avtostimalar, bari bor, chexollar yaxshi. Aka, bir roldagi knopkalar ishlaydimi hammasi?
Akkumulyatorlar rolü gidirelik gazı bor, motoru. Olatını kurtulup sizler. Akkumulyatorlar kreskası kanaka ki? Yok. Kreskası yok. Ağzı at be. Bunu kreskası bağlı mı ki? Kapotta var. Kogu erirat mı? Yürgeni kança? 102 mi? 102 mi? Nah kança ki? 8 yarım da yapsın. 8 yarım mı? Tamam bu. Variant batırken kölüsü oramız mı ki? Kelishilar aka. Aka 3000 4000 puli borga 5-6 yil qolgan variant ham kelisharamizmi? 3000 klasvend aka ko'proq bo'lsa kelishilar. Xo'p aka 5 atrofida puli borga qolgani 5-6 yilga variant qilib berasizmi? Kelishilar. Aka 7 atrofida naqsa nimaga aloqaga chiqursinmi aka? 7 larda bo'lmaydi aka. 7 tepasida. 7 tepasida aka. 8 tepasida puli borga aloqaga chiqursin. 8 lar, 8 ham bo'laveradi. 7 tal atrofida. Telefon qilsa kelisharamiz aka, muammo yo'q. Dokumentda muammo bormi? Yo'q aka. Muammo yo'q, sizlarga bitadi. Telefon nomeringiz aka? Telefon nomeri 90 77 777 0778. Bozoringizga bersak aka. O'rtoqlar, Lacetti avtomobili yil 2013 3/3 avtomatik korpus Lacetti avtomobili qiziq obunachilar bo'lsa, aloqaga chiqib kelsangizlar bo'ladi.